Bizga shunaqa tarbiya berilganki, birovning haqqini yema, birovni aldama deb biz yoshligimizdan o'sganmiz. Bilmadim, men o'zi shuning uchun turibmanmi bu yerda, nima uchun turibman bilmayapman hozir. Tushunmayapman. Assalomu alaykum. Sirojiddin Media nomi bilan tanilgan Sirojiddin Odilovga oid sud jarayoni hal qiluv pallasiga yetib kelmoqda. Jinoyat ishlari bo'yicha Jizzax shahar sudida mazkur ishda taraflar muzokarasi boshlandi. Muzokarada dastlab prokuror Nodir Jafarov nutq qildi. Davlat ayblovchisi sudlanuvchi Sirojiddin Odilovni Jinoyat kodeksining 165-modda 2-qismi A bandi takroran sodir etilgan tovlamachilikda, 168-moddasi 3-qismi B va V bandlari takroran xizmat mavqeidan foydalangan holda sodir etilgan firibgarlikda nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topib, suddan unga nisbatan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlashni so'radi. Shuningdek, sudlanuvchiga bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravari miqdorida jarima jazosini so'radi. Sudlanuvchining advokatlari muzokara nutqida Sirojiddin Odilovga nisbatan bo'layotgan holatlar uyushtirilganini, buni jabrlanuvchilar ham o'z ko'rsatmalarida tasdiqlaganini, qolaversa sudlanuvchi xonadonida o'tkazilgan tintuv ham noqonuniy ravishda amalga oshirilganini bildirdi. Jamoat himoyachisi Abdurahmon Tashanov suddan vijdonan, qonunan hukm chiqarishni so'radi. Advokat Hamidov o'z nutqida sudlanuvchiga qo'yilgan 6 ta epizod bo'yicha aybsiz deb topish kerakligini aytdi. Himoyachilarning barchasi Odilovni aybli deb topishga dalillar yo'qligini hisobga olib, sudlanuvchini to'liq oqlashni so'radi. Shundan keyin sudlanuvchi muzokara nutqini qildi. U prokurordan 6 yil qamoq jazosi so'rashini kutmaganini, suddan adolatli hukm chiqarishni so'radi. Sirojiddin Odilov so'nggi so'zida ziyoli oilada voyaga yetgani, uyda birovning haqqini yema deb tarbiya berilganini aytdi. Bizga shunaqa tarbiya berilganki, birovning haqqini yema, birovni aldama deb biz yoshligimizdan o'sganmiz. Bilmadim, men o'zi shuning uchun turibmanmi bu yerda, nima uchun turibman bilmayapman hozir. Tushunmayapman. Yana bir bor sizdan adolat so'rayman. Qonuniy, adolatli hukm chiqarishingizni iltimos qilib qolaman. Sudlanuvchining so'nggi so'zidan keyin sudya Sanjarbek Rasulov qaror qabul qilish uchun maslahatxonaga kirdi.